assalomu alaykum navbatdagi onlayn darsimizni davom ettiramiz bugungi mavzuyimiz punktuatsiya ya'ni tinish belgilarining qo'llanilish qonun qoidalari punktuatsiya tinish belgilari va ularning qo'llanilishi bilan bog'liq qonun qoidalarini o'rganuvchi tilshunoslik bo'limi punktuatsiya deyiladi punktuatsiya ham orfografik imlo kabi nutqning faqatgina yozma shakliga xos hodisa hisoblanadi bugun darsimizda tinish belgilarining ishlatilish qonun qoidalarini to'liq ko'rib chiqamiz birinchi tinish belgisi bizda nuqta nuqta nuqtaning yozuv belgisi sifatida ishlatilishi qadimgi arab manbalariga borib taqaladi u o'zbek tilida tinish belgisi sifatida o'n to'qqizinchi asrning ikkinchi yarmidan boshlab ishlatila boshlangan nuqta o'zbek tilida odatda quyidagi o'rinlarda ishlatiladi demak boshladik birinchisi his hayajonsiz aytilgan darak buyruq istak gaplardan so'ng nuqta qo'yiladi milliy istiqlol sharofati bilan yangicha tafakkur va yangicha fikrlar shakllanmoqda bu yerda hech qanaqa his hayajon yo'q oddiygina darak gap shuning uchun ham nuqta bilan yakunladik o'zingga ravo ko'rmagan narsani boshqalarga ham ravo ko'rma nuqta farzandlarimiz doimo sog'lom bo'lsin nuqta alisher tezroq kelsa edi nuqta demak hisqa jonsiz aytilgan istalgan darak buyruq qisa gaplardan so'ng nuqta qo'yilar qo'yilarekan ikkinchi ishlatilish qoidasi atu gaplardan keyin nuqta qo'yiladi atu gap nima atu gap ma'lum bir so'z yoki birikma ba'zida gap bilan berilishi mumkin ato gap so'zlovchining ko'zini oldida o'sha mavzu va undagi voqea hodisalarni dastlab esga olinishi uchun ma'lum bir so'z yoki so'z birikmasini berilishi masalan ilk bahor sizni ongizga sizni tafakkuringizga bahor haqidagi tushunchalar o'ylaringiz xotiralaringizni birinchi eslatib oladi undan keyin bahor haqidagi gapini davom ettiradi daraxtlar endi kurtak yoza boshlagan palla mana shu atovga yoki bo'lmasam maktab ko'zinizni oldiga ge, maktab keladi maktab haqidagi xotiralaringizni eslab olasiz bolaligimning eng sermazmun voqealari sodir bo'lgan maskan misol uchun ha e, sizga o'sha maktab haqidagi tushuncha maktabingiz va undagi voqealar ko'zingizn oldida namoyon bo'ladi atov gap shu keyingisi ismlar ota ismi familiya taxallus kabilar qisqartirilganda ularning birinchi harfidan so'ng masalan mahmudxo'ja behbudiy bu yerda mahmudxo'ja qisqartirilyapti demak nuqta bilan yozishga majburmiz abdurovuf trat nuqta bilan yozilyapti demak abdurovifnia keyin nuqta bilan yozishga majburmiz abdulhamid cho'lpon a nuqta cho'lpon kabi ijodkorlarning nomi hamisha barhayotdir yoki aleksandr sergeyevich pushkin desam aleksandrni qisqartiryapman sergevichni qisqartiryapman demak bulardan keyin nuqta qo'yilar ekan. nashriyot ishlarida lug'at va ma'lumotnomalarda shartli ravishda qisqartiriladigan ayrim so'zlarning birinchi harfi yoki bo'g'inidan so'ng masalan aytmoqchi bo'lsam va shu kabilar demoqchi bo'lsam nashriyot ishlarida lug'at va ma'lumotnomalarda shartli ravishda qisqartiriladigan ayrim so'zlarning birinchi harfi yoki bo'g'inidan so'ng nuqta qo'yiladi va shu kabilar demoqchi bo'lsam sheki ko'ryapsiza <gör> e, qisqartmalardan keyin vani qisqartmayapman qisqartirmayapman o'shaning uchun undan keyin nuqta bo'lmayapti yoki e bo'lmasam so'zlashuv tilida demoqchi bo'lsam s g'afur g'ulom demoqchi bo'lsam navoiy toshkent o'qituvchi nashr nashriyot demoqchi bir ming to'qqiz yuz to'qson beshinchi yil demoqchi yil so'zini qisqartirgani uchun ya'ni istalgan qisqartma so'zlardan keyin nuqta qo'yiladi qo'shma gaplarning birinchi qismidan so'ng kuchli to'xtam bo'lsa-yu, mantiqan biri ikkinchisiga bog'liq bo'lmagan qo'shma gaplar orasi ham nuqta ishlatiladi bunday holatlarda ikkinchi gap ammo lekin biroq chunki shuning uchun kabi bog'lovchi vositalar bilan boshlanishi mumkin masalan bobo dehqon yerga baraka urug'i ekish bilan band bitta gap tugadi ya'ni kuchli to'xtam bilan aytilyapti va keyingi gap boshlanib ketdi shuning uchun ham orasiga nuqta qo'yilyapti chunki dalalarda ish qizg'in unga bir necha bor qo'ng'iroq qildim ammo hech kim javob bermadi lekin o'zi odatda agar kuchli to'xtam bo'lmasa chunki ammo lekin biroq kabi bog'lovchilardan oldin vergul qo'yiladi ba'zi holatlarda yilni oyni kunni ifodalovchi raqamlardan keyin nuqta qo'yiladi masalan yigirma besh nol besh ikki ming o'n uch demoqchi bo'lsam nuqta butunning qismlarini to'plamning tasniflarini sanash uchun qo'llaniladigan arab raqamlaridan so'ng nuqta ishlatilishi iş mumkin masalan nutq tovushlari quyidagi turlarga bo'linadi deymiz e'tibor beramiz bu qoidaga emas shaklga diqqat qilaylik masalan birinchisi unli tovushlar nuqtali vergul birdan keyin nima ishlatilyapmiz nuqta ishlatyapmiz 2. undosh tovushlar nima ishlatyapmiz nuqta ishlatin ya'ni sanash uchun ma'lum bir bo'limlarni ifodalash uchun nuqta ishlatar ekan isollardan keyin qo'shma gaplar bog'lovchi vositalarga ko'ra uch turli bo'ladi bu ham uh, mazmunga emas qolipga diqqat qilamiz bir bog'langan qo'shma gaplar mana birdan keyin nima bo'lyapti nuqta bo'lyapti ikki ergashgan qo'shma gaplar ikkidan keyin nima bo'lyapti nuqta bo'lyapti uch bog'lovchisiz qo'shma gaplar uchdan keyin nima bo'yapti nuqta bo'lyapti keyingisi birinchi qismi so'roq undov ko'p nuqta nuqta belgilari bo'lgan ko'chirma gapdan keyin qo'llangan muallif gapdan keyin nuqta qo'yiladi Vergul qo'ymaydi nuqta qo'yiladi ko'chirma gap muallif gapi yana ko'chirma gap diqqat qilamiz mana bu yerga nima uchun bu yerda nuqta qo'yildi sababi undan keyin kelayotgan muallif gap ko'chirma gapning davomi katta harf bilan yozilgan demak mana bu yerda avtomatik ravishda qaysi tinish belgisi bo'lishi kerak nuqta bo'lishi kerak atrof naqadar go'zal shivirladi bu yerda gap tugagani uchun gapni oxirida nuqta e, qo'ydik demak e, nuqtaning ishlatilishi tushunarli bo'lgan bo'lsa biz keyingi tinish belgisiga o'tamiz vergul vergul tinish belgisi sifatida g'arbiy yevropada 15. beshinchi asrdan boshlab ishlatila boshlangan o'zbekcha matnlarda yigirmanchi asr boshlaridan boshlab uchraydi quyidagi o'rinlarda ishlatamiz vergulni birinchisi uyshuq bo'laklar orasida uyushuq bo'lak nima uyushuq bo'lak sanash ohangi bilan aytiladi masalan sanayotganda qanday sanaymiz bir ikki uch kabi tarzda sanaymiz uyshuq bo'lak ham xuddi shu holatda keladi masalan bolalarning xulqi odobi yurish turishi uyshuq bo'laklar qani xulqi odobi yurish turishi ya'ni ko'cha ko'yda mahallada uyshuq bo'laklar qani ko'cha ko'yda mahallada o'zini tutishi do'stlari orasidagi mavqei hurmati oila yumushlariga qo'shayotgan hissasi ushuq bo'laklar qani barcha sanaganlarim bilan Do, doimo qiziqib turish lozim ya'ni ushuq bo'laklar doim vergul bilan ajratiladi ushuq bolaklar kamida ikkita uyushgan bo'laklardan tarkib topadi kamida bitta bo'lmaydi demak ularni har bittasini orasiga vergul ishlatamiz va oxirgi uyushayotgan bo'lak borku oila yumushlariga qo'shayotgan hissasi undan keyin vergul ishlatmaymiz tushunarli Xo'p, undalmalar vergul bilan ajratiladi undalma nima undalma bu kishining nutqqa qaratilgan shaxs narsa predmet o'rin ham bo'lishi mumkin masalan kitob sen mening do'stimsan undalma qani kitob mana bu yerga qaraymiz hop uka o'qishingertaa o'qishning erta kechi bo'lmaydi undalma qani uka undalma doim vergul bilan ajratiladi men sizni oyijon juda yaxshi ko'raman undalmalar gap boshida kelsa undan keyin gap o'rtasida kelsa ikki tomondan gap oxirida kelsa undan oldin vergul bilan ajratiladi salom sizga purviqortog'lar diqqat qilamiz undanma gapni oxirida keldi demak undan oldin nima qo'yilyapti ergul qo'yiladi kirish so'z va kirish birikmalar vergul bilan ajratiladi shubhasiz vatanimiz jahonning rivojlangan mamlakatlari qatoridan o'rin oladi kirish so'z qani shubhasiz farobiyning yozishicha inson jamiyatda o'zaro munosabatlarda voyaga yetadi kristos qani farobiyning yozishicha mana bu jamiyatda o'zaro munosabatlarda bular nima Uyshiq bo'laklar tasdiqni inkorni taklifni takidni va shu kabi ma'nolarni bildiruvchi ha yo'q qani rahmat xush, xayr salom ofarin kabi so'zlarni o'zidan keyin qo'llayotgan bo'laklardan ajratish uchun vergul qo'yadi ha xushyor bo'lish har bir fuqaroning vatan oldidagi muqaddas burchidir hadan keyin qo'yyapmiz xayr biz jo'nab ketyapmiz xo'sh xalq uchun siz nima ish qildingiz xo'shdan xo'shankeyin vergul qo'yilgan qani ichkariga marhamat bu yerda qani qani yo'q yo'q bu og'ir vazifani bo'ynimga ololmayman keyingisi ajratilgan izoq bo'laklar orasida ajratilgan izoq bo'lak Iı, ma'lum bir so'z keladi yoki birikma keladi va undan keyingi kelgan qavschadagi yoki vergulni orasidagi gap uh, yoki so'z yoki so'z birikmasi o'zidan oldingi bo'lakni ajratib izohlab ko'rsatib beradi onaga eng ulug' zotga qani ajratilgan bo'lak eng ulug' zotga deb onani izohlayapti hop va ajratilgan bo'laylar har ikki tomondan vergu bilan ajratiladi ehtirom chinakam insonlik sanaladi o'zbekistonda jahonga yuz tutayotgan ozod va obod mamlakatda mana bu jahonga yuz tutayotgan ozod va obod mamlakat nimani xohlayapti ajratib ko'rsatyapti o'zbekistonni shuning uchun ham u ergubian ajratib qo'yilyapti ikki tomondan ham demokratiya kundan kunga barqarorlashib bormoqda keyingisi bog'lovchisiz qo'shma gapni tashkil etgan sodda gaplar orasida birpaytlilik yoki ketma ketlik sodir bo'lgan voqea hodsalar ifodalansa do'sting mingta bo'lsa ham oz dushmaning bitta bo'lsa ham ko'p mana bu yerda ozgacha birinchi sodda gap ko'pgacha ikkinchi sodda gap va ana shu ikkita sodda gapni orasida bir paytlilik bo'lyapti yoki ketma ketlilik munosabati bo'lsa ya'ni voqea hodisalar bir paytda yoki ketma ketlikni ifodalab kelsa vergul qo'yiladi ya'ni bir paytning o'zida do'sting mingta bo'lsa ham oz bir paytning o'zida dushmaning bitta bo'lsa ham ko'p ho'p yurgan daryo o'tirgan bo'yra yurgan daryo bitta gap o'tirgan bo'yra ikkinchi gap ikkovini orasiga nima qo'ydik vergul qo'ydik bog'langan qo'shma gap qismlari orasida to'g'rirog'i teng bogl teng bog'lovchilardan bağlu, ten oldin vergul qo'yiladi ya'ni zidlov bog'lovchilaridan oldin a vergul bilan ajratilmaydi bilasizlar ho'p bilimli va tadbirkor bo'ling lekin bu hislatlaringiz sizni xudbinlikka sira yetaklamasin lekindan oldin vergul yo biz boraylik yo siz keling takror qo'llanilayotgan ayruv bog'lovchisi takror qo'llanilayotgani ya'ni ikkinchisidan oldin vergul bo'ladi undo so'zlar his hayajon bilan aytilmasa undan so'ng vergul qo'yiladi ey menga bir minutga qarab qo'ying qani unda so'z ey hoy isming nima edi qulunim hoydan keyin bo'lyapti qulunimdan oldin nima uchun vergul bo'ldi qulunim nima bu undalma ko'chirma gap darak gap buyruq gap bo'lsa undan keyin vergul eqo inson qalbi javohirdek toza pok bo'lmog'i lozim bu ko'chirma gap ko'chirma gapdan keyin muallif gap kelyapti ko'chirma gapdan keyin kelgan muallif gapidan oldin vergul va tire bo'lishi shart keyingi tinish belgisi so'roq belgisi so'roq belgisini kelib chiqishi lotincha quesu so'roq so'ziga tegishli so'roq ma'nosidagi tegi mazkur so'zning birinchi harfi dastlab q ya'ni q shaklida ishlatila boshlangan so'roq ma'nosini bildirish uchun keyinchalik uning shakli biroz o'zgarib hozirgi holatiga kelgan ho'p o'zbekcha matnlarda 1885 ming sakkiz yuz sakson beshinchi yildan boshlab uchraydi bir ming to'qqiz yuzinchi yildan so'ng muntazam ishlatilab boshlangan so'roq belgisi so'roq belgisi quyidagi o'rinlarda ishlatiladi birinchisi eng ommabop usul so'roq gaplarda yomonlikning jazosiz qolmasligini bilasizmi so'roqni yuzaga keltirayotgan vosita nima shu gapda mi navoiyning tilshunoslikka bag'ishlangan qanday asari bor so'roq gapni hosil qilayotgan vosita nima bu yerda so'roq olmoi vazifani bajarib bo'ldim bu darak gap A agar endi buni so'roq ohangi bilan aytadigan bo'lsam so'roq belgisi qo'yd vazifani bajarib bo'ldi hmm? bu yerda so'roq gap agar undov ma'nosida aytadigan bo'lsak vazifani bajarib bo'ldi ma'nosida aytadigan bo'lsak ana yerda undov belgisi qo'yishga majburmiz gapni o'rtasida kelsa ham e, har qanaqa holatda so'roq olmoshlarini biz ifodalab bermoqchi bo'lsak kim nima qayer qanday qanaqa qaysi qancha nechanchi qachon kabi so'roq ma'nosidagi so'z sifatida qaraydigan bo'lsak bulardan keyin so'roq ishlatishga majburmiz masalan bizga gap berildi gapning egasi kim nima qayer so'roqlardan biriga javob bo'ladi ana shu yerda kim nima qayer so'zlaridan keyin har biridan keyin so'roq qo'yishga majburmiz tushunalika qachonki qoida ma'nosida kelsa hop gap yoki matn ichidagi birorta so'z yoki jumla mujman noaniq tushunarsiz yoki xato bo'lsa undan keyin ichida toping ma'nosi o'sha yerda xato ketib qolibdi ma'nosida undov belgisi e, so'roq belgisi qo'yiladi abdulla qodiriyning o'tgan kunlar qissasida deb de, kimdir xato yozib ketgan o'shanga kimdir taqriz yozyapti ana shu yerda nima qo'yib ketadi so'roq belgisi qo'yib de. ketadi nimaga o'sha vaziyatda e, qodiriyni o'tgan kunlar asari qissa emas balki roman ekanligi urg'u beryapti o'zbek xalqining yaqin o'tmishi haqida hikoya qilinadi keyingi bizdagi tinish belgisi undov belgisi undov belgisi o'zbek tiliga rus tilidan o'zlashgan rus tilidan o'tgan mutaxassislarning fikricha u lotincha lo undov so'zidan kelib chiqqan va unga nuqta qo'yib nuqtani qo'shilishidan hosil bo'lgan undov belgisi quyidagi holatlarda ishlatiladi birinchisi kuchli his hayajon bilan aytiladigan gaplardan so'ng oqpodsho yerdan bir siqim tuproq topdi ana tuproq mana tuproq his hayajon ay, bilan aytilyapti bo'rsildoq tuproq mag'zdor tuproq hosildor tuproq tuproqmisan tuproq ikkinchisi buyurish yalinish istak xohish shu kabi ma'nolarni ifodalovchi gaplarni oxirida undov belgisi qo'yilishi mumkin siz ham oyoqni ishlating deb buyurdi nizom buyurish ohangi kuchli beriladi suv ostida o'pqonlar ko'p tortib ketmasin bu yerda undo e, da'vat ma'nosi bor gap boshda kelib kuchli his hayajon bilan aytiladigan undalmalardan keyin agar u his hayajon bilan aytilsa nuqta emas vergul emas balki e, undo qo'yilishi mumkin ey arslonlar arsloni ko'proq dramatik asarlarda shunaqa keladi mening yutuqlarimdan o't mening qo'limni tut belimni bog'la muqaddas fotihangni ber ha yo'q xo'p uzr mayli xayr salom balla rahmat ofarin qulluq obbo kabi so'zlar gaplar his hayajon bilan aytilsayu ulardan keyin undov belgisi qo'yiladi balli balli dedi rahim sharifga qarab im qoqdi balli balladan keyin undov bilan aytilgani uchun undov belgisi qo'y yo'q borolmayman dedi qayrilib yo'qdan keyin nima endi matnni ichida alohida ta'kidlab shu qaranglar shunaqa narsa ham bor <laughs> ekan degan mazmunni ifodalash uchun ajratib ko'rsatilgan so'zlardan keyin qavs ichida undov belgisi qo'yiladi tepada qavs ichida so'roq belgisi qo'yilishini o'tdikku u yerda agar <laughs> o'sha ma'lumot xato deb hisoblasak muallif uni yana qayta ko'rishini hisoblasak ana endi alohida ta'kidlab bir alohida bir urg'u berib ketmoqchi bo'lsak qanday yozamiz bobur nomida tarix etnografiya til adabiyot geografiya biologiya botanika hatto tabobatga oid e'tibor berasizlarmi hatto shu narsa ham bor ekan deb qo'shtirnoqni ichida undov qo'yib ketyapti tushundingiz hop qimmatli ma'lumotlarni uchratish mumkin keyingisi aytilishi lozim bo'lgan fikr o'ta kuchli his hayajon bilan aytilsa ketma ket ikkita uchta undov belgisi qo'yilishi mumkin charoz kafti bilan yuzini to'sgancha orqaga tashlandi a dedi chinqirib e'tibor berasizmi e, bu yerda o'sha e, muallif o'sha qahramonni holatini ifodalab berish uchun bir nechta ya'ni uchta undovdan foydalanadi chiqar buni jallod jallodlar harakatlandi haligi odamni ichidagi emotsiyasini ichidagi jahlini ifodalash uchun nima qo'yildi ketma ket git. uchta undoq qo'yildi hanjarimiz qonsirag'an his hayajon bilan aytilgan so'roq shuningdek ritorik so'roq gaplardan so'ng ham undov belgisi qo'yilishi mumkin ritorik so'roq gaplar javob talab qilmaydigan so'roq gaplar masalan kim vatanini sevmaydi desam man men men deb javob berasizmi albatta hammani javobi bir xil bo'ladi hamma vatanini sevadi kim onasini sevmaydi desam men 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 deb qo'l ko'tarasizmi yo'q bu ritorik so'roq gap ya'ni javobi ma'lum bo'lgan so'roqga kimdir seni kutsa kimnidir sen hmm? e, e, ham sog'insang qanday baxt bu bu qanday bedodlik bu qanday zulm demak bu gapda ham undov ishlatilgani uchun unda ishlatilgani sababi bu yerda ham kuchli his hayjon bilan aytilgan gap bo'lyapti e, ikkita undov va uchta undov haqida gapirmoqchi edim bitta undov his hayjon bilan aytilgan holatlarda ishlatiladi uchta undov kuchli his hayajon holatlarida ishlatiladi lekin ikkita undov degan narsa tilshunoslikda de aslida mavjud emas lekin biz asarlarda ijodkorning o'zining ichki imkoniyatidan ichki qobiliyatidan yozish mahoratidan o'z uslubidan kelib chiqib turib badiiy asarlarda ikkita undovdan foydalanilgan holatlarni ko'ramiz lekin tilshunoslikda faqatgina bitta undov mavjud yoki uchta undov holati mavjud to'rtta yoki bo'lmasam ikkita undov holatlari va undan yuqori undov holatlari bizni tilshunosligimizda aslida mavjud emas lekin badiiy asarlarda ko'rib qolsangiz ajablanmang bu ijodkorni o'zini yozish mahoratdan kelib chiqib turib ishlatilgan tinish belgisi hisoblanadi keyingisi qavsning qo'llanilishi qavs o'zbek yozuvida o'n to'qqizinchi asr oxirgi choragidan boshlab ishlatila boshlangan dastlab turkiston viloyati gazetida bir ming sakkiz yuz yetmish uchinchi yilda ishlatilgan qavs quyidagi o'rinlarda ishlatiladi birinchisi kiritma gaplar qavsga olinadi o'zbekiston paxta ishlab chiqarish bo'yicha yetakchi davlatlardan biri hisoblanib eksport bo'yicha aqshdan so'ng ikkinchi o'rinda turadi deb o'qisak bo'ladi bu gapni bu yerda kiritma gap bor ya'ni o'sha gapga şey qo'shimcha ma'lumot berib ketadi xitoy aqsh hindiston pokistondan keyin beshinchi o'rinda turadi nima uchun bu kiritma chunki buni tushirib yuborsak va mazmuniga zarari yetmaydi şey o'sha gapga qo'shimcha bir ma'lumot berish uchun yana bitta gap kelganda o'sha kiritma gap nima bilan ishlatilar ekan qavs bilan ishlatilar ekan keyingisi dramatik asarlardagi remarkalar qavsga olinadi remarka nima degani dramatik asar o'qiyotganimizda o'sha şey, qahramonni holatini bildirish uchun qavschida holatlar beriladi masalan xon yolg'iz mana shu yerda yolg'iz nima remarka shu da bezdirdilar meni turib yuradi remarka qani turib yuradi bir dushmanimning qoni qurmayin yana bittasi chiqib qoladir bu yerda yo'q remarka demak remarka dramatik asarlardagi qahramonni holati ekan keyingisi olingan misollar yoki gaplarning manbasi qavsga olinadi bu shart ilm insonlarning madori hayoti rahbari najotidir manba kimdan abdulla avloniydan jannat onalar oyog'i ostidadir manba nima hadis bo'lgani uchun qavsga olib qo'yiladi qasosli dunyo manba nima shu gap qayerdan olingan avlodlar davoni romanidan olingan izoh ma'nosidagi so'z yoki birikmalar qavsga olib o'tiladi masalan ro'za hayiti id al fitr qurbon hayiti id al adha o'zbekiston respublikasi hududida dam olish kuni deb belgilangan demokratiya yunoncha so'z bo'lib tarjima xalq hokimiyati endi tushuntirish uchun sizga qavschada beryapti demos xalq kratos hokimiyat qavsni yopib ma'nosini bildiradi shaxs o'rin joy asar voqea hodisa shu kabilarning ikki xil varianti berilsa ulardan biri qavsga olinadi ya'ni qutadg'u bilik uning tarjimasi berilyapti misol uchun baxt keltiruvchi bilim qavs ichida berilyapti yoki bo'lmasam shuhrat atoqli o'zbek yozuvchisi shuhratni asl ismi nima edi g'ulom olimov qavsdan matematikada ham keng ishlatamiz buni juda ham yaxshi bilamiz endi mana bu to'r burchak ko'rinishdagi qavsdan e, foydalanish holatlari ham ko'p uchraydi masalan e, qoidalarni berayotganimizda darslikda de ko'ramiz egalik qo'shimchasi qo'shilganda shahari uri singlisi so'zlaridagi a i ulilari qoidaga ko'ra tushirib qoldiriladi keyingisi butunning bo'laklarini to'plamning tarkibiy qismlarini punktual ravishda sanash uchun yarim qavsdan ishlatamiz masalan boya e, nuqtadan ishlatdika nuqtadan foydalandik o'shani o'rniga yarim qavsdan ishlatsak ham bo'ladi masalan bu yerda e, mazmunga emas shaklga diqqat qilamiz o'zbek tilida quyidagi nutq uslublari mavjud ikki nuqta izohlashimiz kerak qanaqa uslub borligini endi bir ikki uch to'rt besh deb sanayaptida birdan keyin so'zlashuv uslubi ikkidan keyin e'tibor beryapsizlarmi har biridan keyin nuqtali vergul ketyapti badiiy uslubi, e, uslubi yarim qavs ilmiy uslub yarim qavs to'rt rasmiy uslub besh publitsistik uslub yoki bo'lmasam so'zlashuv uslubini ikkita shakli bor oddiy so'zlashuv uslubi adabiy so'zlashuv uslubi a dan keyin ko'ryapsizlarmi sanash bo'limlaridan keyin nima ishlatyapmiz yarim yep. ya, qavs no, ishlatyapmiz